Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Penobeton xizmati oldiroqlari bilan qo'yaverasan, aji. Mana uyni egasini jiyani o'zi ham qiziqyapti, quyyapti. Xohlaganicha quyib olaver dedim. 10 santimetr qo'yasanmi, boshqami, sababi bitta xizmatimizga pul olamiz, xolos. Material uyni egasidan. Endi mana solingan narsalar, пена, boshqa narsalar hammasi o'zimizdan. Sement bilan qum uyni egasidan. Kimga mana shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, mana vassa qoqilgan, tom yopilgan, zardevorni billalashib urishdik, yordamlashdik. Bular ham bizga qarashyapti mana endi. Xullas kalom, ulgityapmiz, xudo xohlasa. Pastroqdan qilib quyib turaverasan, pastroqdan qilib to'ldirib qo'yaveramiz. Shu 10 santimetrli mo'ljallab.